Qarangda, vaqt o'tibdi, kunlar o'tibdi. Siz to'yingiz bo'lgan. Hali orqa mahallaringizdagi bitta oka borlarda, hali to'ylar bo'lmadi. Nimaga bildingizmi? Bildi. U bir joyga sovchilikka borsanglar, uyni ko'rib, eshik darvoza yumalab ketadi deb turibdi-da. Zanglagan darvozada. Ha, mana darvozani olib borib qo'ysalar, o'sha bermitgan qizi ham beradi. Albatta. Hali Nozima degan qizga bo'lishgan ekan 2003-yil. O'qishda o'qigan qizga. U qizga bo'lishsa unamitgan ekan. Uyingizda darvoza eski ekan deb. Mana darvozani o'shaning uchun ularga bir tavsiya etsa, nima deysiz? Sal yengilroq qilib qo'yaylik xalqqa. Albatta, Yana o'sha aka ham qo'ysinlar. Zo'r bo'ladi. Siz sovchilikka borsiz, qizini bermabdi. Mana darvozani olib berib qo'ysangiz, qizini o'zi olib kelib bermaydi-yu. Sal bo'lsa ham yengillik bo'lib, ha, mayli bir o'ylashib ko'ray deydi. Nechaga necha, ustoz, buni размер i? 350 ga to'g'ri 10. 350 ga to'g'ri 10. Pulini bo'ladigani qancha? Man olaylik, man kesib olaman. Necha pul dedingiz? 15 million 300. Bo'shda gap. Ha, asheda. Bo'ldi. Bitta Tushunmayapti-da. Ha. Bo'ladigan narxini 15 million 300 ga qilib berasiz, ha? Ha, albatta. Xalq maza qilsin. Xalq maza. Ha, shu aka ham qiynalib ishlaydilar-da. G'ishqindonmi, g'ishqindon yuradilar. Zo'rg'a kuniga 300 ming pul topadilar-da. O'shanga buni ovullarcha pul yig'aman desalar, umrlari o'tib ketibdi. Mana shuni 14 million 800 ga qo'yib yuboradi, bir maza qilib o'ylab minsinlar. Bo'ldi, baza qilishsa, yaqinda to'ylar tezlashib ketadi shu voqea. Siz sababchi. Albatta. Mana okomanchi. Kesaman. To'xtab turing. Yo, obrazga kirib ketdim ya, obrazga zo'r kirdim ya. Obrazga To'ylari deyman, obrazga kirgandan keyin tezlashib kulib. ketadi deyman. Obrazga kirgan keyin tomonlar ketib qoldi. To'xtab turing. Yo'q, bo'ldi, ketdi. Aka, mana uni o'ylang, sizga yengillik qilib 400 ming o'tib berdilar. Hech kim o'tmaydi bu. 14 million 800 ga qo'yib yuboribdik, ha? Bo'ladi. 15 million 300 ming deganlarda. 400 ming emas, 500 ming o'tib beribdilar. Telefon raqamlari ayting. 93'lü 93. 148 4'te 5. Aloqa chiqing, tez va sifatli o'rnatib beradilar. Kompot quyib berishingiz shart emas. Bitta gidrolayib kelib bersangiz bo'ldi. Obuna bo'lishga ham kerak. Obuna bo'lsalar, bugunlar kelsa bo'lishadi. Bo'lsa.